Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun sizlarga ozroq darsdan ma'lumotlar berib ketaman. O'rganib turgan narsalarimdan. Hop, odamlar muvaffaqiyatga erishib turganlarni ko'ramiz, odamlarda muvaffaqiyatga erishib turganlarini ko'ramiz. Xuddi ular muvaffaqiyatga erishyapti-yu, biz erishmayapmiz deb o'ylaymiz. Hop, odamlarda ikki xil mishleniya bo'lar ekanda. Ba'zi odamlarda boy fikrlovchi insonlar bo'lar ekan va kambag'alcha fikrlovchi insonlar bo'lar ekan. Kambag'alcha fikrlovchi deganda boy bo'lib turib ham kambag'alcha fikrlash mumkin ekanda. Boy odamni deyapti, fikrlash nuqtasi bunday bo'ladi deyapti. 1 million dollarni oladigan bo'lsak, boy odam 1 million dollarni 1 millionta dollar 1 dollardan deb hisoblar ekanda. Kambag'al odam bo'lsa 1 million dollarda yaxlit ko'rar ekan. Unga men erisha olmayman deb turib, o'zini unga loyiq emas deb his qo'yar ekan. Men unga erisha olmayman, men unga qachon erishaman deb o'zi hamma yo'qda voz kechib qo'ya qolar ekan. Shuning uchun muvaffaqiyatga erishgan insonlar qanday erishadi desangiz, muvaffaqiyatni bo'lib tashlaydi, chachib yuboradi. Qanday chachib yuboradi deydigan bo'lsangiz, mayda-mayda zarrachalardan katta muvaffaqiyatga erishadi. To'g'ri, ular ham mayda-mayda zarralardan yig'ib katta muvaffaqiyatlarga erishadi. Bu qanday bo'ladi deydigan bo'lsangiz, misol uchun bir kunda siz necha marta muvaffaqiyatga erishaman deb o'ylaysiz? Kamida 10 marta erishasiz muvaffaqiyatga. Qanday deyapsiz уже hozir? Qanday erishish mumkin muvaffaqiyatga? Deyish mumkin. Ba'zilar bilganlar erishib turgandir. Lekin o'zingiz bilmagan holatda katta muvaffaqiyatlarga erishasiz. Qanday deydigan bo'lsangiz, men shu darsga borib yozishni boshladim. Ko'rishlaringiz mumkin mana hozir daftarim. Har kuni kamida 10 ta bo'lmasa 15 tagacha muvaffaqiyat yozaman. Bu qanday bo'ladi deydigan bo'lsangiz, ertalab o'zi uyg'onganingiz o'zi bitta katta muvaffaqiyatda. Shu birinchisi boshlandi. Ertalab ko'zingizni ochdingiz, katta muvaffaqiyatga erishdingiz. Qanchadan qancha insonlar ertalab uyg'onmadi, siz esa uyg'ondingiz. Bu birinchisi sanaladi. Shu bir ketdi deylik. Ikkinchisi, agar ertalabki ibodatni kanda qilmagan bo'lsangiz, yana bitta katta muvaffaqiyatga erishdingiz. Uchinchisi, bola chaqangiz, ota-onangiz, aka-ukalaringiz hamma sog'lom, hamma bilan gaplashdingiz, birga o'tirib choy ichdingiz. Bu uchinchi katta muvaffaqiyat bo'ladi. To'rtinchisi, ishga o'z vaqtida bordingiz va ishlashga energiyangiz, kuch-quvvatingiz, tanajoningiz sog'. Bu to'rtinchi katta muvaffaqiyat. Siz savdogar bo'lsangiz yoki ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz, sizga yangi qanaqadir bir zakaz tushdi, 5-muvaffaqiyatga erishdingiz. Ish davomida yana muvaffaqiyatlarga erishib borasiz. Albatta buni kichkina muvaffaqiyatlarni ham rosa kichkina bo'lsa ham yozib boring. Misol uchun, kiyim-kechak sotadigan bo'lsangiz, sizdan qanaqadir bir xarid qildi. Har bittasini yozing, kech payt ko'rganingizdan qancha muvaffaqiyatlarga erishdingiz sizlar. Shularni ko'rganda keyin kechqurun nimaga erishdim ekan, men o'zi nima qilyapman degan savolga zo'r javob olasizlar. O'zlaringiz diqqat bo'lmaysizlar. Kun davomida qanaqadir bir asabbuzarlik nimadir bo'ladigan bo'lsa ham, o'sha hali daftarni ko'rganda men katta narsaga erishdim. Bu arzimagan chepuxa narsa deb hisoblaysizlar-da. O'sha mashetdan muvaffaqiyatlarni, zarralarni yig'ishni boshlaysizlar. Endi ibodatda bo'lsangiz peshin qo'shiladi. Peshinni ham o'z vaqtida o'qidim yoki jamoatda o'qidim deb yana bitta muvaffaqiyatga erishasiz. Asr, shom, xufton hammasi qo'shilib ketadi. Uning ichida kim bilandir ko'rishasiz. Ulardan muvaffaqiyatga qo'shib oling. Anchadan beri ko'risholmay turgan odamlaringiz bilan ko'rishasiz. Uni ham qo'shib olishingiz mumkin. Xullas kalom, hamma erishib turgan narsalarimizni yozib borishimiz kerak ekan. Bunga dalolat nima deydigan bo'lsangiz, Alloh taolo yer yuzini yaratishdan oldin o'zi hamma yoqda bayon qilib yozib qo'ygan ekan. Yozinglar deyapti bu degani. Qanday yozgan deydigan bo'lsangiz, Alloh taoloning esidan chiqamidi shu narsalar deymizda. Xo'p, agar Alloh taolo yozmaganda qanaqadir bir voqealar esidan chiqib qolamidi? Yo'q, umuman esidan chiqmas. Alloh taolo buyuk va hech narsani esidan chiqarmaydi, nazoratdan chetda qoldirmaydi. Bu insonlar uchun bizga shablon deb hisoblasak bo'ladi. Senlar ham yozish degan narsa. To dunyo yaratilgandan qiyomatgacha Alloh taolo hamma yo'qni yozib qo'ygan. Demak, biz ham yozsak, hamma narsalarga asta-asta erishamiz. Alloh taoloning Al-Adil degan ismi sifati bor va Alloh taolo adolatli deganni. Alloh taolodaqa adolat qiladigan inson va hech qanaqangi zot yo'q. Nima demoqchiman? Bitta dunyoning narigi chekkasida
kimdir katta muvaffaqiyatga erishgan bo'lsa va millioner yoki qori nimadir bo'lgan bo'lsa, siz ham biz ham erishamiz. Agar biz erisha olmasak, Alloh taolo adolat qilmagan bo'lib qolar ekan. Agar siz yoki men erisholmay turgan bo'lsak, buni faqat o'zimizdan ko'rishimiz kerak bo'ladi. Dangasaligimizdan yoki erinchoqligimizdan yoki yana sabablari ko'p. Men uddalolmayman, meni qo'limdan kelmaydi deb o'zimizga cheklov blo'ylarni qo'ysak va ularga erisha olmaymiz ekan. Shuning uchun niyatlarni katta qilaylik, yozaylik hamma yoqda. Yozishda ish katta ekan, men ham shunday fikrlaridan bugun nima qildim? O'zi rosa ko'p ish qilardi. Lekin kech paytga borganda qandaydir natija ko'rinmasligi mumkin. O'zimizda ham shu holat bo'lgan. Yozdik, o'qidik. O'sha Asadbek Ashurov ustozda, hozir ustoz va shogird yo'nalishida dars olyapmiz. Hozir 8-modulga keldik. O'ta katta, nihoyatda katta o'zgarishlar bo'ldi o'zimda ham. Biz bilmagan narsalar ko'p ekan. Biz nima deymiz? Biz hamma yo'qni bilamiz, men hamma yo'qni bilaman deymiz. Aksincha biz hech nimani bilmaymiz ekan. Hech nimani bilmaymiz deb hisoblasak bo'lar ekan. Endi biladiganimiz ham bor, lekin o'qiganda ancha-muncha narsani bilib olamiz ekan. Shuning uchun men katta yutuqlarga erishdim. Agar manfaatli bo'lsa, likedan bosib qo'yinglar, yana videolar qo'yib boraman. Kommentariyga yozib qo'yinglar, darsdan ilinib shunaqangi modullardan sizlarga aytib berib turaymi yoki bo'lmasa, yo shart emas, ko'p vaqt olar ekan desanglar, to'xtatib qo'yamiz. Manfaati tegsa albatta ko'rib turinglar. Kommentariyga yozsanglar, hozirgi aytib berganim 100 dan 1 qismini aytib beraldim deb o'ylayman. Xudo xolasa YouTube ham ochaman. YouTube kanaliga ko'proq videolar qo'yib boraman. Shuni ko'rsanglar, sizlarga ham albatta manfaati tegadigan foydali videolarni qo'yib boraman. Mutlaqo bepulga, mendan hech nima emas. Odam bir narsani o'rgansa, faqat kimgadir yordam bersa, shunda yaxshida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ilmni olib va birovlarga o'rgatgan afzal degan. Shuning uchun o'zimizda qolib ketmaslik uchun siz azizlarga ham ilinib boramiz. Mana qanaqa model qanaqa bo'ladi desanglar, mana qanaqangi modellar bo'ladi. Bu 8-model, 7-model birdan boshlangan, o'ta kuchli, hali ko'p insightlar nihoyatda kuchli. Sizlarga ham xudo xolasa qo'yib boraman. Yoqqan bo'lsa, like va podpiska tashlab qo'yinglar. Kommentariyalardan o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar va qayerdadir adashgan bo'lsak, albatta eslatib turinglar. Hech kim mukammal yaratilmagan, faqatgina dunyoda mukammal narsa Qur'on bo'ladi va Alloh taoladan boshqa mukammal inson ham zot ham yo'q. Shuning uchun hamma adashadi. Adashsak agar kommentariyalarda albatta qoldirib turinglar. Kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa bugun yoki ertaga YouTubedan kanal ochib, betga uzunroq videolarda qo'yib boraman. Rahmat, ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Salomat bo'linglar.